Assalomu alaykum, Xorazm hayot obunachilari. Mana bugun Pitnek rayonida 12 mashina sotiladigan birinchi pozitsiya. Metan ballonlari bor, поколение o'rnatilgan. Mashinamiz yurgan kilometri 8000 kilometr yurgan. Родной краска, 2024-yil. Egalarning nomerlarini qaltiramiz. Telefon nomeri 97 453 32 60. Ekrandan telefon nomerlarini qaldiramiz. Mabodo mashina kerak bo'lsa, egalari bilan bog'lanib kelishinglar. Bahosi 140 million, kelishamiz deb turibdilar. Agarda kimga kerak bo'lsa, shu telefonlarga bog'lanib, mashinani ko'rib, egalari bilan kelishib olaverasizlar. Layklarga ayamanglar, shu mashina sotishına bir sebepçi olamiz. Sog' bo'ling.